O'zbekiston xorijiy investitsiyalar uchun yanada jozibador ko'rina boshladi. O'zbekistonning uzoq muddatli hamkori Janubiy Koreya investitsiyalari ancha o'sgan. Prezident matbuot xizmati Koreya investitsiyalarini hajmi 7 milliard dollardan oshganligi haqida shu yilning aprel oyida xabar qilgandi. Va hozirda ikki davlat o'rtasidagi ishlab chiqarilayotgan proyektlar hajmi 5 milliard dollarga yaqinlashganligi ham eslatib o'tilgan. Koreya investitsiyalari 460dan ortiq korxona va proyektlarda ishtirok etib kelmoqdalar. Bu asosan neft-gaz, avtomobil sozlik, qurilish materiallarini ishlab chiqarish, kimyo sanoati, axborot texnologiyalari, tibbiyot va logistika sohalarida. Oxirgi 9 oy davomida esa Koreya va mamlakatimiz o'rtasidagi savdo aylanmasi 34%ga oshgan. Bu esa qo'shimcha 1 milliard dollardan ko'proqdir. Bugungi kunda iqtisodiyotning bir qancha asosiy tarmoqlarida qisman davlat mulklari va O'zbek hukumatining ta'siri keng tarqalgan. Asosiy investitsiyalar va kapital oqimlari hukumat tomonidan boshqariladi. Misol uchun, paxta bozori va ipak mahsulotlarini nazorat qilganligi sababli to'qimachilik va gilam to'qish sanoatlarida xorijiy investitsiyalar kamroq boshqa sanoatlarga nisbatan. Janubiy Koreyaning o'zbek tashkilotlari va firmalari bilan iqtisodiy aloqalari esa asosan hukumat tomonidan boshqarilib kelmoqda. Janubiy Koreyani Xitoy va Rossiyaga nisbatan mintaqadagi geosiyosiy va iqtisodiy voqealarga ta'sir kam bo'lganligi sababli iqtisodiy imkoniyatlarini O'zbekistonga xavfli ko'rinmasdan, milliy suverenitetga qarshi chiqmasdan taklif qilish qobiliyatiga ega. Bu esa O'zbekiston uchun muhim. O'zbekiston Markaziy Osiyo bozoriga kirish joyi, chunki uning joylashuvi logistik jihatdan qulay. Va oxirgi 2 yil davomida O'zbekiston qo'shni davlatlari bilan munosabatlarni qayta shakllantirishga harakat qilib, hatto mintaqaviy yetakchiga aylanyapti desa ham bo'ladi. Bu esa Koreyani O'zbekistonga yanada ko'proq jalb qiladi. O'zbekiston nafaqat mintaqa iqtisodiyotida Koreyaga joy berishi mumkin, balki Koreyaga mehnat va moddiy resurslarni yetkazib beruvchi davlat ham bo'lishi mumkin.